Habiba opa ko'p qavatli uylarning birida turadi. Mo'jazgina xonadonda ham tadbirkorlik faoliyatini yuritish mumkinligini ko'rsatib bergan opaning ishbilarmonligi ochig'i har qanday kishining e'tiborini tortadi. Dastlab yigirilgan iplardan betakror gullar, turli buyumlar yasash bilan bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga odatlangan opa endilikda hunarmandchilik buyumlari savdosini yo'lga qo'ydi. Mana bu oddiy guldon. Buni ustiga bezak uchun to'qidim. Keyin gullar to'qib tanlashtirdim. Keyin bu gullarni to'qib tayyorlab, mana unga soldik. Go'zallik paydo bo'ldi. Mana undan tashqari mana uy ro'zg'orlari uchun choynaklarimizga tagliklar. Undan tashqari mana ayollarimiz uchun ro'mollar, ro'molni tikib chekkasiga qo'l mehnati. Munchoqlar qadaymiz. Mana bunga qo'shimcha mana chiroyli guldonlar yasayapmiz, gullar, guldonlarni bezatib. Mana bularni qo'lda qo'l mehnati, kichkina suvenirchalar sovg'a uchun. Chiroyli guldonlarni qizaloqlar uchun tayyorladim. Amaliy san'at namunalari ham hammaga ma'qul bo'ladi. Yangiyer shahrining Shodlik mahallasida bugun ko'pchilik xotin-qizlar bo'sh emas. Masalan, Habiba ayaning shogirdlari ham bugun shogird chiqara boshladi. Zanjirsimon hunar o'rganish jarayoni ayniqsa koronavirus pandemiyasi davridagi vaqtning to'g'ri taqsimlanganligini ko'rsatadi. Ayol go'zallik yaratadi. Bu bejizga aytilmagan. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu ajoyib gullar, bu tabiat to'sgan gullar emas. Balki mana shu ayollarimiz qo'lida yaratilgan ayol mehnati bilan dunyoga keltirilgan gullardir. Ayni kunlarimizda pandemiya davri bo'lishiga qaramasdan ayollarimiz uyda bekor o'tirishgani yo'q. Balkim o'zlarining hunarlarini o'zgacha yo'l bilan, o'zgacha imkoniyat bilan ishga solib, yangidan yangi ixtirolar qilishmoqda. Mana shunda ayollarimizdan biri Habiba opa mana shu uyda bekor o'tirmasdan ham oilaviy iqtisodini yaxshilash, ham kunini bekor o'tkazmaslik uchun oddiy iplardan gullar yasashni o'ziga kasb qilib o'rgandi. O'zining atrofiga hozirgi kunda pandemiya davrida qiynalib o'tirgan ayollarimizni ham to'plab, ustoz-shogird tizimida ularni o'z yoniga chorladi va karantin qoidalariga rioya qilgan holda ularga kasb o'rgatdi. Mana shu kasbining orqalaridan pandemiya davrida ular iqtisodiy qiyinchiliklarga uchramadilar. Yangiyer shahrida mana shunday tadbirkor ayollarimiz kun sayin ko'payib bormoqda. Kimlardir oddiy iplardan gullar yasayapti, kimlardir hozirgi kunda yangidan yangi ixtirolar qilmoqda. Mana shunday ishlarda biz ayollar ham jim qarab o'tirmasdan o'zimizni mehnatimiz bilan harakat qilsak, mana shunday go'zalliklarni yaratsak, albatta oilamiz uchun, farzandlarimiz uchun, shuningdek yurtimiz uchun o'z hissamizni qo'shgan bo'lar edik. Ha, ayollarning mo'jizakor barmoqlari bilan yaratilgan har bir buyum kishini hayratga, hayajonga soladi. Zero hayotni ma'naviy mezonlar asosida tahlil etish, olamni ko'ngil ko'zi bilan ko'rish eng munosib hayot kechirish demak.